Assalomu alaykum, hurmatli aziz tadbirkorlar. Jadal suratlar bilan rivojlanib borayotgan mamlakatimizda har kuni bir yangilik va o'zgarishlarga guvoh bo'lasiz. Zotan rivojlanish va taraqqiyot bo'lgan davlatda aholini ma'naviyati, ruhiyatida yuksalish seziladi. Tinchlik va osoyishtalik hukmron bo'lgan hududda esa bayram va tantanalar yarashadi. Islohotlarni issiq nafasi respublikamizning eng chekka, eng olis go'shalarida ham sezilmoqda. Ayniqsa, tadbirkorlikni rivojlantirish, mamlakatimizda tobora shakllanib borayotgan o'rta sinf vakillarini har tomonlama qo'llab-quvvatlash, aholi xususan yoshlarni tadbirkorlikka jalb etish maqsadida Prezidentimiz tomonidan berilayotgan e'tibor va g'amxo'rliklar bugun o'z natijasini bermoqda. Zotan tadbirkorlik rivoj topgan yurtda yuksalish va farovonlik bo'ladi. Tadbirkor qo'llab-quvvatlansa, rag'batlantirilsa, iqtisodiyotni o'sish sur'ati ham sezilarli darajada ortadi. Bu sinalgan azaliy va hayotiy haqiqatdir. Mamlakatimizda tadbirkorlik va kichik biznesni rivojlantirish bugungi kunda davlat siyosatining eng ustuvor yo'nalishlaridan biridir. Muhtaram Prezidentimiz Shavkat Miromonovich Mirziyoyevning so'zlari bilan aytganda, biz faqat faol tadbirkorlik, tinimsiz mehnat va intilish orqali taraqqiyotga, farovon hayotga erisha olamiz. Tadbirkorlikka jalb qilish degani eng avvalo ish o'rinlarini yaratish deganidir. Va agar inson o'zini ish o'rniga ega ekan, unda hayotda o'z mavqeini topish uchun sharoit yaratiladi. Bunda insonning bo'sh vaqti ham qolmaydi va u har doim intilishda, harakatda bo'lishi bilan birga yaxshi yashash va yaxshi hayot kechirish uchun ham izlanadi, o'rganadi. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti muhtaram Shavkat Miromonovich Mirziyoyev boshchiligida joriy yilda davlat byudjetiga tushumlar prognozi ijrosini ta'minlash, tadbirkorlik va kichik biznes jarayonida yanada rivojlantirish masalalariga bag'ishlab o'tkazilgan video selektorda ilgari surilgan muhim tashabbuslar, sohada faoliyat yuritayotgan kishilarning kuchiga kuch, g'ayratiga g'ayrat qo'shdi desak mubolag'a bo'lmaydi. Hamma narsa tadbirkor uchun degan ezgu g'oya asosida o'tgan yig'ilishda muhtaram Prezidentimiz aynan shu so'zlarni bot-bor takrorlab, biznes yuritish 2020 hisobotida ko'rsatilgan kamchiliklarni bartaraf etish, jumladan yer ajratish, qurilish va mulkni ro'yxatga olish borasida qulayliklar yaratish, tadbirkorlarga yerni onlayn auksion orqali berish, mulkni ro'yxatdan o'tkazish bo'yicha idoralararo elektron axborot almashinuvi ta'minlash zarurligini alohida ta'kidlab o'tdilar. Shuningdek, xorijiy tajribaga asosan mulkka bo'lgan huquqni davlat ro'yxatidan mustaqil o'tkazishga mas'ul alohida tuzilma tashkil etish taklifi davr va zamon talabi desak mubolag'a emas. Tadbirkorlarni rivojlantirish, soha vakillarini har tomonlama qo'llab-quvvatlash, ularga zaruriy sharoitlar yaratib berishdek vazifa bizning zimmamizga yuklatilgan. Agar har birimiz faoliyatimiz jarayonida har bir tadbirkorga ko'makdosh, yelkadosh va madadkormiz degan ezgu g'oyaga tayanib ish tutsak, ko'zlangan maqsad va niyatlarimizga erishgan bo'lamiz. Zotan tadbirkor taraqqiyot va rivojlanish uchun bo'layotgan harakatlar va intilishlarini yetakchi kuchidir. Shuning uchun bundan buyon taraqqiyot va farovonlikka faqatgina tadbirkorlikni rivojlantirish va qo'llab-quvvatlash orqali erishish mumkinligini har birimiz to'g'ri anglamog'imiz zarur. Bu borada barcha shahar tuman hokimlarini tadbirkorlarga murojaatnoma bilan chiqish haqidagi takliflari bizga juda ham ma'qul bo'ldi. Ma'lumki, tadbirkorlar mamlakat iqtisodiyotini belgilaydigan, ertangi kunimiz farovon bo'lishini ta'minlaydigan insonlardir. Ular qancha boy bo'lsa, yurtimiz, xalqimiz ham shuncha boy, turmushimiz farovon bo'ladi. Aytish joizki, respublikamizda tadbirkorlikka jalb etish mexanizmini huquqiy asoslari yaratilgan bo'lib, ushbu asosda sohani rivojlantirish hamda davlat siyosati darajasiga ko'tarildi. Davlatimiz rahbari tomonidan amalga tatbiq etilgan 2017-2021 yillarda O'zbekiston Respublikasini rivojlantirishni 5 ta ustuvor yo'nalishlar bo'yicha harakatlar strategiyasi doirasida qabul qilingan qator qaror va farmonlar, shuningdek
obod qishloq, obod mahalla, yoshlar kelajagimiz, har bir oila tadbirkor kabi davlat dasturlari, 5 ta muhim tashabbus kabi amaliy islohotlar bugun barchamizning hayotimizda o'z amaliy ifodasini ko'rsatmoqda. Tadbirkorlarga murojaat taklifi ham ayni vaqtda berilgan taklif deb o'ylaymiz va bevosita murojaatnomamning tashkil etilishidan bevosita hududlarda faol yuritilayotgan 4 ta sektor rahbarlari va boshqa vakolatli idoralar rahbarlari mas'ul ekanligini aylangan holda diqqatimizni quyidagi masalalarga qaratish asosiy vazifamiz deb bilaman. Birinchidan, qayd qilish zarurki, tadbirkor o'z muammolari va kamchiliklarini yechish ilinjida bizga bevosita rahbarlarga, bosh vazir qabulxonalari huzurida tashkil etilgan tadbirkorlarning jamoatchilik kengashlariga, sektor rahbarlari va boshqa vakolatli idora rahbarlariga murojaat etishadi. Tadbirkorlik rivojiga to'siq bo'layotgan moneliklarni bartaraf etish va kamchiliklarni yechish har bir rahbarning asosiy vazifasi bo'lishi lozim. Xo'sh, tadbirkorlarimizni bugun qanday muammo va kamchiliklar o'z girdobiga olgan? Tadbirkorlarni qiynayotgan tizimli muammolar va ularni keltirib chiqargan asosiy sabablar nimadan iborat? Bosh vazir qabulxonalariga kelib tushayotgan barcha murojaatlarni tahlili nimani ko'rsatmoqda? Biz bugun ana shunday savollarga javob topishimiz kerak. Bosh vazir qabulxonasiga tushgan murojaatlar va uni tahlili shuni ko'rsatmoqdaki, sohada yechilishi lozim bo'lgan muammo va kamchiliklar oz emas, yetarlicha bor. Yil boshidan bosh vazir qabulxonasi So'x tumaniga 2019-yilning 22-iyundan 19-noyabrga qadar jami 149 ta, shundan 41 ta kredit masalalarida, yer ajratish masalasi hamda bino va inshootlar bo'yicha 30 ta va boshqa masalalar bo'yicha 73 ta murojaatlar kelib tushgan bo'lib, shundan 144 tasi ijobiy hal qilindi. Qolgan 5 ta murojaatlar barchasi ijobiy hal qilish choralari ko'rilmoqda. Tadbirkorlarni qiynayotgan 2 ta muhim masala. Demak, birinchisi yer ajratish va kredit berish. Bundan buyon haqiqiy tadbirkor bo'lish istagida yurganlar yer ajratish ochiq, oshkora ravishda barcha uchun teng sharoitlar yaratgan holda elektron auksion orqali amalga oshiriladi. Kredit berish tizimi ham soddalashtirilib, viloyat, respublika banklari vakolatlari tumandagi banklarga berish orqali ortiqcha qog'ozbozlik va sarsongarchilikka barham beriladi. Ikkinchidan, bugungi kunda yengil sanoat mollari ishlab chiqarish sohasida va qurilish yo'nalishida ham tumanimizda bir qator korxonalar samarali faoliyat yuritib kelmoqda. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti muhtaram Shavkat Miromonovich Mirziyoyevning 2019-yil 6 va 7 may kunlari Farg'ona viloyatiga tashrif chog'ida belgilab berilgan topshiriqlarning ijrosini to'g'risidagi 11700 sonli yig'ilish bayoniga asosan So'x tumanidan 34 ta innovatsion loyihalar kiritilgan. Loyihalarning umumiy qiymati 127 milliard 958 million so'm bo'lib, shundan o'z mablag'i hisobidan 71 milliard 368 million so'm, bank krediti asosida 10 milliard 940 million so'm, xorijiy kredit liniyalari orqasidan 300 ming AQSh dollari va xorijiy investitsiya 5200 AQSh dollari hisobiga 369 nafar yangi ish o'rinlari yaratilishi tasdiqlangan. Qaror ilovasiga kiritilgan 34 ta investitsiya loyihalaridan 25 ta loyiha 2019-yilda amalga oshirilishi belgilangan bo'lib, umumiy qiymati 28 milliard 820 million so'm hisobiga 229 nafar ish o'rinlari yaratilishi rejalashtirilgan. 9 ta loyihamizni 2020-yilda amalga oshirilishi belgilangan bo'lib, umumiy qiymati 99 milliard 138 million so'm hisobiga 140 nafar ish o'rin yaratiladi. 2019-yilning sentyabr oyi holatiga ko'ra 21 ta investitsiya loyihalari amalga oshirildi. Ushbu investitsiya loyihalarini amalga oshirish uchun jami 20 milliard 570 million so'm. Shundan loyiha tashabbuskorlarining o'z mablag'lari 18 milliard 888 million so'm, bank kredit pul mablag'lari 1 milliard
690 million so'm sarflandi. Investitsiya loyihalarini ishga tushirilishi natijasida 198 ta yangi ish o'rinlar yaratilib, bugungi kunda 198 nafar fuqarolarimiz ish bilan ta'minlandi. Ushbu loyihalar quyidagi yo'nalishlar bo'yicha amalga oshirildi. Sanoat yo'nalishi jami 15 ta loyiha. Loyihaning umumiy qiymati 93 milliard 470 million so'm. Shundan o'z mablag' hisobiga 61 milliard 850 million so'm, bank krediti 4 milliard 230 million so'm hisobiga 238 nafar yangi ish o'rinlari yaratilishi belgilangan. Hozirgi kunda sanoat yo'nalishida 8 ta loyiha amalga oshirildi. Ushbu investitsiya loyihalarini amalga oshirish uchun jami 15 milliard 500 million so'm. Shundan 10 milliard 950 million so'm o'z mablag'i, 550 million so'm bank kredit mablag'larini o'zlashtirildi. Investitsiya loyihalarini ishga tushirish natijasida 131 nafar yangi ish o'rinlari yaratilib, 131 nafar fuqarolarimiz muhim ish joyi bilan ta'minlandi. Ikkinchisi, qishloq xo'jaligi yo'nalishida jami 8 ta loyiha bo'lib, loyihaning umumiy qiymati 23 milliard 38 million so'm. Shundan o'z mablag' hisobiga 4 milliard 168 million so'm, bank krediti 2 milliard 610 million so'm, xorijiy investitsiya 2 million 200 ming AQSh dollari hisobiga 67 nafar yangi ish o'rinlari yaratilishi rejalashtirilgan. Hozirgi kunda ushbu yo'nalish bo'yicha 3 ta loyiha amalga oshirilib, ushbu loyihalarni amalga oshirish uchun jami 2 milliard 350 million so'm, shundan 1 milliard 870 million so'm o'z mablag' hisobidan, 480 million so'm bank krediti mablag'lari o'zlashtirish hisobiga investitsiya loyihalarini amalga oshirish, ishga tushirish natijasida 17 nafar yangi ish o'rinlari yaratildi. Bu qishloq xo'jaligi yo'nalishida. Uchinchi yo'nalishimiz demak, xizmat ko'rsatish yo'nalishida jami 11 ta loyiha, umumiy qiymati 9 milliard 450 million so'm. Shundan o'z mablag'i 4 milliard 100 million so'm, bank krediti orqali 5 milliard 350 million so'm hisobiga amalga oshirilib, 64 nafar yangi ish o'rinlari yaratilishi belgilangan. Hozirgi kunda xizmat ko'rsatish yo'nalishi bo'yicha 11 ta loyihadan 10 ta loyiha amalga oshirildi. Ushbu investitsiya loyihalarini amalga oshirish uchun jami 2 milliard 350 million so'm. Shundan 1 milliard 870 million so'm o'z mablag'i, 480 milliard so'm bank krediti mablag'lari orqali o'zlashtirildi. Investitsiya loyihalarining ishga tushirilishi natijasida 17 nafar yangi ish o'rinlari yaratildi. Ko'rinib turibdiki, tadbirkorlikni rivojlantirish zamirida yangi ish o'rinlari yaratish, fuqarolarimizni doimiy ish o'rinlariga ega bo'lishlaridek omillar yotadi. Zero ish bilan band bo'lgan inson eng avvalo hayotini farovon qilishga, yaxshi yashashga intiladi. Yangi ishchi o'rinlarini yaratish bugungi kunda davlatimizning siyosatini ustuvor yo'nalishlariga aylangan. Prezidentimizning ta'bir bilan aytadigan bo'lsak, bitta ishchi o'rni yaratgan tadbirkorni biz boshimizga ko'tarib yurishimiz kerak. Chunki ish o'rni yaratish qo'shimcha daromad manbaining asosidir. Uchinchidan, tadbirkorlikka ko'mak beruvchi mas'ul idoralar va ularning vazifalari. Bunda hududlardagi barcha rahbarlar tadbirkorlarga xizmat qilishlari kerakligini muhtaram prezidentimiz nuqtalarida alohida qayta ta'kidlab o'tganlar. Bunda har bir idorani kun tartibida ustuvor masala tadbirkorlar bilan bevosita muloqot qilish, ularning dardini eshitish va muammolarini joyida hal etish bo'lmog'i lozim. Bundan buyon tadbirkorlar jamiyatda eng asosiy yetakchi kuchga aylanib, barcha mahalliy davlat idoralari faoliyatiga baho berish hamda ularning faoliyatini eng avvalo tadbirkorlarning manfaatlariga xizmat qilish ustidan ta'sirchan jamoatchilik nazoratini o'rnatadilar. Tadbirkor jamiyatda yetakchi kuchga aylanmog'i lozim. Chunki qo'li doim ish bilan band bo'lgan ishbilarmon odam faqat rivojlanish, yuksalish haqida o'ylaydi. Uning ongi shuurida
mehnat va yana bir marta mehnat qilishlik asosiy mas'uliyat joyi oladi. Sidqidildan qilingan mehnat esa baraka keltirishi sinalgan hayotiy haqiqat sanaladi. 4-dan, har bir hudud xususiyati, salohiyati va ixtisoslashuvidan kelib chiqib, aholini tadbirkorlikka keng jalb etish, ularni biznes g'oyalarini har tomonlama qo'llab-quvvatlash tizimi takomillashtirib borish lozim. So'x tumanida alohida jo'rofik xususiyatga ega tuman hisoblanib, ota-bobolarimiz azaldan ushbu hududni o'ziga xos va mos bo'lgan sohalarning rivojida samarali ish olib borishgan. Barchamizga ma'lumki, So'x tumani bir vaqtlar sifatli qog'oz ishlab chiqarish yo'lga qo'yilgan va bu qog'oz butun Osiyo orqali qo'shni mamlakatlarga yetkazib berilgan. Bu birgina misol xolos. Bunday misollarni ko'p keltirish mumkin va ota-bobolarimizdan qolgan an'analarga tayangan holda So'x tuman tabiati va mentalitetiga mos bo'lgan sohalarni taraqqiy etishga bel bog'lashimiz lozimdir. Muhtaram yurtboshimiz ta'biri bilan aytadigan bo'lsak, har bir loyiha shaxsiy nazoratim ostida bo'ladi. Loyihani ishlab chiqishdan to uni amalga oshirishgacha bo'lgan barcha jarayonda bevosita ko'mak berish birinchi galda vazifamizdir. Bir narsani anglashimiz kerak. Sizning loyihangiz tumanimizni ertangi kelajagi va aholimizning farovonligini kafolatidir. Siz tufayli tumanda ishsizlik qisqaradi, daromadlar oshadi. Oilalarimiz, ayollarimiz va farzandlarimiz turmushidan minnatdor bo'lib, o'z yurtida halovat topadi. Biz doimo kelajakni o'ylab va nurafshon ertamizni ko'zlab olg'a intilishimiz darkordir. Chunki bugungi kunda yaxshi niyatlar bilan qo'yilgan sarmoya ertangi kunning munosib dasmoyasidir. Dasmoya deganda So'x xalq tili bilan aytilganda qo'lga kiritilgan daromad va foyda demakdir. 2020-yilda har bir hududni jadal rivojlantirish va aholi turmush tarzini oshirish bo'yicha ustuvor vazifalar ham bu jarayonda xususiy tadbirkorlikni tutgan o'rni va ahamiyati biz uchun ustuvor vazifa sanaladi. Bunda tumanda muvaffaqiyatli faoliyat ko'rsatayotgan tadbirkorlar, shu jumladan faol eksportyor korxonalar, ularning loyihalari va erishgan yutuqlari to'g'risida bilishimiz foydadan xoli emas. 2019-yilni yanvar va noyabr oylari davomida tumanda jami 4.200.000 AQSh dollarlik, shundan 1.278.000 AQSh dollar miqdorida sanoat mahsulotlari, 2.922.000 AQSh dollari miqdorida qishloq xo'jalik mahsulotlari eksporti amalga oshirildi. 2019-yil yanvar-noyabr oylarida quyidagi tadbirkor subyektlar tomonidan eksport ishlari amalga oshirildi va bugungi kunda So'x tumanimizni eksporti yuqori darajaga ko'targan, o'z hissasini qo'shgan tadbirkorlarimiz. Demak, yakka tartibli tadbirkor Tohirov Nazirjon tomonidan 453.000 AQSh dollari, shundan 158.000 AQSh dollarlik sanoat mahsulotlari va 295.000 AQSh dollari qishloq xo'jalik mahsulotlari. Asl savdo mini market mas'uliyat cheklangan tomonidan 41.000 AQSh dollari, hammasi qishloq xo'jaligi mahsulotlari. Obishir biznes servis mahsulot cheklangan jamiyat tomonidan 818.000 AQSh dollarlik, shundan 506.000 AQSh dollari sanoat mahsulotlari va 312.000 AQSh dollari qishloq xo'jalik mahsulotidir. So'x Omad agrofirma mas'uliyat cheklangan jamiyat tomonidan 121.000 AQSh dollarlik eksport amalga oshirilgan. Bu barchasi qishloq xo'jalik mahsulotidir. So'x Agro Export MCJ tomonidan 1.200.000 AQSh dollari, shundan 458.000 AQSh dollari sanoat mahsulotlari va 543.000 AQSh dollari bu qishloq xo'jalik mahsuloti. Yakka tartibli tadbirkor Musulmonov Salohiddin tomonidan 341.000 AQSh dollari eksport qilinib, barchasi qishloq xo'jaligi mahsuloti. So'x shirkat xo'jaligi tomonidan 840.000 AQSh dollari, shundan
37 ming AQSh dollari barchasi sanoat mahsulotlari, 699 ming AQSh dollari qishloq xo'jalik mahsulotlari, Ozod shirkat xo'jaligi tomonidan 262 ming AQSh dollari qishloq xo'jalik mahsulotlari, Hushyor shirkat xo'jaligi tomonidan 211 ming AQSh dollari bu ham qishloq xo'jalik mahsulotlari. Yakka tartibdagi tadbirkor Mirzoyev Farhod tomonidan 5,5 ming AQSh dollari sanoat mahsulotlari eksport amalga oshirildi. Turg'unov Alham mas'uliyat cheklangan jamiyat tomonidan 14 ming AQSh dollarlik sanoat mahsulotlari eksport amalga oshirilib, keltirilgan misollar va dalillar So'x tumani tadbirkorlarini vatan iqtisodiyotiga qo'shgan hissalarini nishonasidir. Yangi 2020-yilga ushbu ko'rsatkichlarni yanada oshirilishiga intilamiz. 5-dan tadbirkorlikni rivojlantirishga xalaqit qilayotgan barcha to'siq g'ovlarni bartaraf etish va sohani qo'llab-quvvatlashni kafolatlarini mujassam etgan ishonchli tizimda yo'lga qo'yishda quyidagi g'oya va fikrlarni tadbirkorlar va jamoatchilikka yetkazishni maqsadga muvofiq deb bilaman. Tadbirkorlikka ortiqcha aralashuvlarini oldini olish, endilikda davlat organlari bilan munosabatlarni tekshirish emas, balki tadbirkorlarga faqat va faqat yordamlari nuqtai nazardan qo'llaniladi. Har bir tadbirkorlarning mulki daxlsiz, hech bir tadbirkordan turli sabablarni vaj qilib, uni mulki tortib olinmasligi yoki buzilmasligini kafolatlanadi. Bunda tadbirkorlarning mol mulkiga barcha rahbarlar tomonidan o'z shaxsiy tomorqam degan qarashda barham berish, tadbirkorlar mol mulki daxlsizligiga to'liq va vijdonan rioya qilish, tadbirkorlar ishtirokidagi turli majlisbozliklarga chek qo'yilishi, mahalliy hokimlik idoralarining vazifalarini tadbirkorlarga yuklash va ularni homiylikka majburlash amaliyotiga butunlay chek qo'yish. Bu esa tadbirkorlikka va soha vakillarini keng yo'l ochilib, ularni har tomonlama qo'llab-quvvatlash demakdir. 6-dan tuman hokimligi tomonidan qabul qilingan murojaat nafaqat an'anaviy ommaviy axborot vositalari orqali, balki nodavlat televideniya va radio kanallarda, ijtimoiy tarmoqlar va blogerlar veb sahifalarida, bosma nashrlarda e'lon qilinishi kerak. Murojaat yo'llanayotganda turli rasmiyatchiliklardan qochish, ochiq do'stona muhit yaratish, zamonaviy axborot texnologiyalaridan foydalangan holda turli sujetlar va ko'rgazmali infografiklar orqali murojaat mazmunini yanada boyitishni tavsiya etamiz. Murojaat mazmuni shuningdek, reklama bannerlarida doimiy ravishda yoritib borilishi zarur. Unda hokim, sektor rahbarlari va boshqa mahalliy davlat idoralarining manzillari, telefon raqamlari ko'rsatilishi lozim. Rahbar va tadbirkor o'rtasida doimiy do'stona muhit yaratilishi lozim. Zero davlatimiz rahbari aytganlaridek, tadbirkor ertaga hammamizni boqadi. Tadbirkorni yo'liga g'ov bo'lish, oyog'iga kishan bo'ladigan qonunlarni chiqarish kerak emas. Tadbirkor boy bo'lsa, xalq ham, davlat ham boy bo'ladi. 7-dan jamoatchilik va tadbirkorlar bilan doimiy ravishda muloqotda bo'lib, samarali qayta aloqani tashkil etish, ularning murojaatiga munosabatni hamda kayfiyatini o'rganib boramiz. Xususan, ommaviy axborot vositalarida bosh vazir qabulxonalari huzuridagi tadbirkorlarni jamoatchilik kengashlari a'zolari, tadbirkorlar va mahalliy davlat idoralari rahbarlari ishtirokida murojaatning asosiy mazmun mohiyatini ochib berish yuzasidan turkum muhokamalar va intervyular uyushtirib borish maqsadga muvofiq deb hisoblaymiz va ijrosini ta'minlashga asosiy e'tiborni qaratamiz. Endi biz tadbirkorlikni rivojlantirish, soha vakillariga zarur sharoit yaratib berish, ular har bir murojaatini tinglash, muammolarini yechish, kamchiliklarni bartaraf etilishida hozir nozir bo'lmog'imiz zarur. Bu yo'nalishda har qanaqangi rasmiyatchilikdan, har qanaqangi qog'ozbozlikdan voz kechishimiz lozim. Balandparvoz gaplardan o'zimizni tiyishimiz kerak. Bu boradagi asosiy manba muhtaram prezidentimiz Shavkat Miromonovich Mirziyoyevni belgilab bergan yo'nalish va takliflarini har birimiz uchun dasturi amal bo'lishi lozimligini anglamog'imiz zarur. Hurmatli tadbirkorlar,
vatanimiz ravnaqi, uning nurli kelajagi, iqtisodiyotimiz rivoji va yuksalishi bevosita sizlarga bog'liq. Zero sizlar ishbilarmon doira vakillarisiz. Ishbilarmon deganda eng avvalo ko'z oldimizga qo'lida ish keladigan, vatan va xalq farovonligi yo'lida sidqidildan mehnat qiladigan, pirovardida mehnatni sevadigan, ya'ni mehnatkash inson va ishdan qochmaydigan odam gavdalanadi. Mehnatdan kelsa boylik, turmush bo'lar chiroyli degan maqol aynan siz uchun aytilgan, hurmatli tadbirkorlar. Ishbilarmon, mardlik va shijoat sohibi, azmi qat'iy tadbirkor va hushyor bir kishi minglab tadbirsiz, layoqat kishilardan yaxshidir degan eng buyuk bobo kalonimiz Amir Temur. Tadbirkorlik va bizni qon-qonimizga singib ketgan qadriyat desak mubolag'a qilmagan bo'lamiz. Minglab yillarni o'z ichiga olgan azaliy meros tadbirkorlik muhiti bugungi mamlakatimizda zamonaviy ruh va berilayotgan e'tibor orqali rivojlanmoqi lozim. O'zbekistonimizda tadbirkorlik sohasidagi milliy brendni yaratmoqimiz kerakligi davr va zamon taqozosidir. Biz o'z faoliyatimiz ila import degan narsani tobora unutmoqlikka harakat qilishimiz kerak. Eksport va yana eksport. Ana shu narsa tadbirkorlik faoliyatimiz asosida tashkil qilinishi shart va zarur. Eksport degani daromad degani, eksport degani farovonlik degani, eksport degani O'zbekistonni olamga, dunyoga yuz tutishi deganidir. O'ylaymizki, bizda buning uchun asos, poydevor, sharoit va imkoniyatimiz yetarli. Buning uchun mehnat, sa'y-harakat qilish zarurligini aslo unutmoqligimiz kerak. Muhtaram Prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev aytganlaridek, tadbirkor boy bo'lsa, yurt gullab yashnaydi, obodonlashadi. Kishilarda ertangi kunga ishonch ortadi. Davlatimiz rahbarini mana shu so'zlarini yuragimizga muhrlagan holda doimo sizlarni orzu, umid, maqsad va rejalaringiz, har tomonlama manfaatli biznes loyihalaringizni qo'llab-quvvatlashga tayyormiz. So'xliklar azaldan tadbirkor, hunarmand xalqimiz an'analarini ulug'lab kelayotgan xalq hisoblanadi. Yuqorida muhtaram Prezidentimiz tomonidan sohani yanada rivojlantirish masalasi berilgan topshiriqlarni yuksak mas'uliyat bilan bajarishda muqaddas burch bilamiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Rahmat.